ba'zi bir odamlar yaxshi tarbiya ko'rmagan bo'lsalar, o'zini nuqsonini fazilat deb baholab qolishi ham bor ekan. Unda qaraydigan bo'lsangiz, men Xudoga shukr, mana falon yoshga kiribman, hali bir marta falon narsani qilganim yo'q deb, halol narsani qilmaganini maqtanadi. Halol narsa, shariat ruxsat bergan narsani qilmaganini maqtanadi. Misol uchun, hech bir yaxshiroq ko'rpa solayotganim yo'q. Yoki bir qonim to'yib, maza qilib ovqat yeganim yo'q. Bu taqvodan bu, deb yurishlari bor. O'zini o'zi imkoni bo'lib turib, hamma tarafi joyiga tushib turib, yana nima qiladi? O'zini mahrum qiladi. Bu e'tidoldan chiqish, Rasul akram alayhissalotu vasallamning sunnatlariga xilof yo'lda yurish. Buni ayniqsa mana shunaqa narsalarni ishqvozlari azizlarimizga, ulug'larimizga nisbat berib, palonchi o'qigan ekan, pistonchi bu qilgan ekan deb noshar'iy ishlarni maqtanishadi. Bir yerda bir marosimda menga savol berishyapti. Imomi Abu Hanifa Qur'onni bir oyoqda turib, bir kechada xatm qilar ekanlar. Taqvoni qarang. Bir kechada xatm bo'lar ekan, bir oyoqlarda turar ekanlar. Men aytdim, nimaga qiynayapsizlar u kishini bir oyoqlarda turg'izib qo'yib? Ikki oyoqlarda tursa bo'lmaydimi? Desam, uxlab qolishdan qo'rqar ekanlar. Aytdim, Rasululloh qilmaganlar buni. Rasuli akram alayhissalotu vassalom, men shuni xohlayman deb turib olgan sahobalarga 3 kundan kamda xatm qilmaysan deganlar. Qana qilib Rasulullohning sunnatini tabiblari bo'lgan ulug' faqih, mujtahid imom bu ishni qiladi sunnatga xilof. Nima uchun bir oyoqda turadilar? Bunaqani to'qimaylar axir. Agar Abu Hanifa rahmatullohi alayh o'zlari eshitsa ham xafa bo'ladilar bundan. U kishiga shariatni bilmaganlik, sunnatni bilmaganlik nisbati berilyapti. Lekin sirtidan taqvo bo'lib ko'rinyapti. Ana shu. Shunaqa haligi sovuq so'pilik taqvosidan ehtiyot bo'lish kerak. Rasululloh shirinlikdan salani yeganlar, o'zlari shunaqa uxlamayman deganlarni so'kkanlar, ha? Allohga qasamki, men sizlarning eng taqvoligingizman. Allohdan eng ko'p qo'rqadiganingizman. Ammo roza ham tutaman, og'zim ochiq ham yuraman. Uxlayman ham, bedor ham bo'laman va ayollarga uylanaman deganlar. Sahobalar shu ishlarni qilmaymiz deganlar. Mana shu tarafdan ham, demak, axloq masalasida, tasarrufat masalasida biz ehtiyot bo'lishimiz kerak ekan, ulamolarimiz mana shuni ta'kidlab aytadilar. Bunda aldanib qolish bor. Bu taqvo ekan degan aldov bor, aslida taqvo emas, balki uni teskarisi xilof shariat, xilof sunna bir ish bo'ladi.